بسم الله الرحمن الرحيم. المبني والمعرب، مبني ومعرب. ساكزنج درسابو. وتنقسم الكلمات عند التركب إلى قسمين. سوزلر جملانين إشدة إشتراك إتيات كان بيت إكي قسم جبولانات. قسم لا يتغير آخره أبدا. برينش قسم ونين آخر حجم أزغر ميت ويسمى مبنيا وأن مبني ديلت. وقسم يتغير آخره ويسمى معربا. إكينش قسم ونين آخر أزغرت onu morab deyimiz. Qayda deyən yəm çünəli bolədi. Məşqləri bor. Səbəqə ləkə ənəl cümələl müfidətə tətərəkkəbu minəl kəlimətil müfrədətil ləti tənxəsiru fil ənva'i sələsəti əl fi'li vəl ismi vəl harfi. Əvvəldə səngə uttiki deyəttilər. Yəni, əvvəlgi dərstən sən şunu bildin ki deyəttilər. Üç türgə çəkirləngən, yəni üç nəvgə çəkirləngən yəkkə sözlərdən faydalı cümlə tüzülədi. Bu fiil, mana ism va harf. Buni avvalgi darsda o'tdik, 7-darsda. Al-kalamu gap degan darsimizda. Ya'ni 3 turga chegaralangan fe'l, ism va harf bor-ku. Mana shulardan biz foydali jumla tuzamiz. Buni darsa senda senga o'tdi deyaptilar. Fa hazihil kalimatu. Mana shu kalimalar, fe'l, ism va harf. Mana shu kalimalar so'zlar. Ning barchasi, mana shu so'zlarning barchasi, kulluha, mana shu so'zlarning barchasi jumlaning ichida ishtirok etayotgan paytda sawa'an, laysat sawa'an, bir xil emas. Tushunali? Mana shu so'zlar jumlaning ichida ishtirok etayotganda bir xil emas, bir xil bo'lmaydi. Bal minha, balki ulardan ma yakunu akhiruhu ala halatin wahidatin fi ayyi tarkibin kana. Ulardan deyaptilar. Ya'ni birinchi qismini aytayaptilar. Jumlaning qayerida bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha kalima so'z bir xil holatda bo'ladi deyaptilar. Va yusamma mabniyan va uni mabni deymiz. Mislu kalimati ayna fi qawlika ayna al-kitabu va ayna zahaba ali va min ayna ji'ta. Masalan, sening ayna, sening so'zingdagi ayna so'zi. Ayna al-kitabu kitob qayerda? Ali qayerga ketdi? Qayerdan kelding? Mana فَإِنَّ النُّونَ فِيهَا مُلَازِمَةٌ لِلْفَتْحَةِ Əlbəttə bu yerdəgə nun, mənə bu nunlar var ki, aynədəgə nunlə tepəsdəgə ə. Fətxəni lazım tutuqçıdır, deyəttilər. Əni, yəndi qaydanı qarəyimiz. Mə yəkunu, şündəy bir qısmı var ki, deyəttilər. Onun ahırı cümlənin qayırdı keçdən qat'i nəzər. Başda kelədəmi, ortasda kelədəmi, mənə ortasda kelədəmi, fərqi yox. Bir xil holatda bo'ladi. Qaranglar, birinchi so'z bo'lib kelyapti. Nini tepasida a, bir xil. Bu yerda ikkinchi so'z bo'lib kelyapti. Nini orqa tepasida a, bir xil. Bu yerda uchinchi so'z bo'lib kelyapti. Nini tepasida a, bir xil. Bir xil holatda bo'lsa, o'zgarmasa oxiri, uni mabni deys. Bo'ldi. Bu yerdagi nun deyaptilar. Mana bu nun. Lar bor-ku aynadagi nun. Fathani lozim tutuvchidir. A. Mana shu a. Mana shu a'ni lozim tutib olgan. Boshqa harakat bunga berib bo'lmaydi. U ham i ham bera olmaysiz. Bo'ldi bu shu a. A da qotib qolgan deyaptilar. Wala yasihu an tufariqaha mahma taghayyaratit tarakibu. Tarakibu. Jumlalar har qancha o'zgarmasin, ya'ni bu so'z jumlaning qayerida kelmasin deyaptilar. Undan fatha ajralishi durust bo'lmaydi. Ya'ni mana shu ayna degan so'zni jumlani gapning qayerida keltirishingizdan qat'iy nazar, undan ani olib tashla olmaysiz. Doim ani keltirasiz deyaptilar. Yana bitta misol keltirdim, yana tushunarli bo'lish uchun. Masmuka isming nima? Izma tata'allam tataqaddam. Qachonki ta'lim olsang rivojlanasan. Ishtaroytu kitaban ma. Qanaqadir kitobni sotib oldim. Mana bu yerda ma jumlani boshida kelyapti. Mana deyarli o'rtasida kelyapti, oxirida kelyapti. Uch xil holatda ham halatin vahidatin bir xil holatda. Fi ayyi tarkibin jumlaning qayerda ishtirok etishidan qat'iy nazar bir xil holatda turibdi. O'zgarmayapti. Buni nima deyman? Mabni deyman. Tushunali? Va minha ma yakun akhiruhu ala ahvalin muxtalifatin. Ana endi ikkinchi qismini aytayaptilar. Ikkinchi qismi deyaptilar. Uning oxiri, ya'ni o'sha so'zning oxiri har xil holatda bo'ladi. Uni morob deymiz. Mana misol bilan yana ham oydinlashadi. Mislu kalimatis samai fi qawlika. So'zingdagi
sening quyidagi so'zingdagi samo so'ziga o'xshash. As-sama usofiyatun va qawlika. Mana birinchi samo osmon softdir. Bu yerda birinchi bo'lib kelyapti. As-sama u bilan bo'lib kelyapti, to'g'rimi? Qaranglar, u. Va qawlika mana yana so'zing hajabati suhubu as-samaa. Bulut osmonni qopladi. Bu yerda mana a bo'lib kelyapti. Bu yerda u, bu yerda a. Va qawlika mana yana so'zing nazartu ila as-samai. Osmonga qaradim. Bu yerda i. Qaranglar, uning oxiri turli xil holatda bo'lyapti. Birinchi jumlaning birinchisida keldi. U bo'ldi. Oxirida keldi, a bo'ldi. Bu yerda ham oxirida keldi, i bo'ldi. A bo'lmadi, i bo'ldi. Uning oxiri turli xil holatda bo'lgan ismmi nima der ekanmiz? Ya'ni so'zni kalimani nima der ekanmiz? Yusamma mu'raban, mu'rab deymiz. Tushunarlimi? Jumlani, ya'ni gapning qayerda kelishidan qat'iy nazar, qarayapsizki, uning oxiridagi harakat o'zgaryapti. Uni siz mu'rab deysiz. Ani endi gapning qayerda kelishidan qat'iy nazar, uning oxirgi harakat o'zgarmayaptimi siz? Mabni deysiz. Ya'ni o'sha harakatiga qotib qolgan ekan deysiz. Qop. Fa inna akhiraha fil jumlati al-ula mutaharrikun bid-dommati. Ya'ni birinchi jumladagi as-sama so'zi bor-ku, so'zining oxiri deyotdi. Zamma bilan harakatlanuvchi. Mana. Birinchi gapdagi samo osmon so'zi u bilan harakatlanyapti deyaptilar. Va fis-saniyati ikkinchi gapdagi osmon so'zi deyaptilar. Mutaharrikun bil fathati. Fatha bilan harakatlanyapti deyaptilar. Va fis-salisati, ya'ni uchinchi gapda esa deyaptilar. Kasra bilan osmon so'zi i bilan harakatlanyapti deyaptilar. Tushunarlimi? Xo'p, tamrinun mashq. إلى كم قسم تنقسم الكلمات بالنسبة لتغير أواخرها أو عدم تغيرها؟ خب، سوزلر، اونين آخر اوزگرش لیشه یا که اوزگر مسلیگه گه نسبتاً نیچ قسم لی بولند؟ یقارده جواب بار، تنقسم الكلمات عند التركب إلى قسمين دیس یعنی، سوزلر jumlaning ichida gapning ichida ishtirok etayotgan paytda ikki qism bo'linadi deysiz. Mal mabniyu va mal mu'rabu. Mabni nima, mu'rab nima? Qoidasini aytasiz. Al mabniyu la yataghayyar akhiruhu abadan. Al mu'rabu yataghayyaru akhiruhu deb qo'yasiz. A mu'rabatun am mabniyatun kalimatun nasi fi qawli ash-sha'ir. Shoirning so'zidagi nas, ya'ni insonlar so'zi mu'rabmi mabniymi? Ya'ni ushbu shoirning she'ridagi inson so'zi deyaptilar. Mu'rabmi mabniymi bizga aytib ber deyaptilar. Qoidani faqat ishga tushiramiz-da, shunda bilib olamiz. An-nasu lin-nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khudamu. Xo'p. Khudamu. Insonlar insonlar uchun ular qishloqda qishloqlik bo'ladilarmi, shahardik bo'ladilarmi, shaharda bo'ladilarmi? Ba'zilar ba'zilarga garchi o'zlari sezmasalar ham xizmat qilib qo'yadilar. Ya'ni insonlar qishloqlik bo'ladilarmi, shaharlik bo'ladilarmi, bilmasdan ba'zilari ba'zilarga xizmat qiladilar, deyaptilar. Xo'p, bu yerda bizga asosiysi annas. Mana annasu mana sini tepasida u kelyapti. Bu yerda esa sini tegida i kelyapti. Uning oxiri o'zgaryapti. Demak, uni nima deymiz? Mu'rab deymiz. Tushunali? Mana buni ham olaylik. Ba'dun boshda kelyapti. Dotni tepasida zamma. Lekin bu yerda dotni tegida nima? Tanvin in bo'lib kelyapti. O'zgaryapti uning oxiri. Buni mu'rab deymiz. Demak, bu mu'rab ekan annasi. Mana bu. Mana buni qaraylik. Va. Mana bu yerda ham va. Va degani o'zimizcha, o'zimizning o'zbek tilidagi va bor-ku, Anvar va Akmal keldi. Bu yerda ham buni tepasida, bu yerda ham buni tepasida. Bir xil uning oxiri, mana oxiridagi harakati mana o'zgarmayapti. Qotib qolgan. Demak, uni mabni deymiz. Min ayyin naw'in kalimatu allazina fi qawlihi ta'ala. Alloh taoloning quyidagi so'zdagi allazina so'zi ikki turning qaysi biridir? Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim.
o'zing bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgin. Bizlarni shunday zotlarning yo'liga hidoyat qilginki, sen o'zing ularga to'g'ri yo'lni in'om qilgansan. Mana bu yerda allazina so'zi murobmi yoki mabniymi, uni yana ham aniq bilishimiz uchun men yana bitta oyatni keltirdim. Yana ham ansora bo'lish uchun mana Astagfirullah. Inna awla an-nasi bi Ibrahima lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Shak shubhasiz insonlarning Ibrohim alayhisalomga eng yaqinrog'i u zotning yo'liga ergashgan zotlardir. Wa hadha an-nabiy va mana bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhisalom va iymon keltirgan zotlardir. Alloh mu'minlarga do'stdir. Mu'minlarning do'stidir. Ana endi bu yerda biz allazina so'zi mu'robmi mabniymi shuni bilishimiz kerak. Qaradik, allazina nini oxirida a turibdi, to'g'rimi? Bu yerni qaraymiz, nini oxirida a. Bu yerda ham qaraymiz, nini oxirida a. Nima ekan? Uning oxiri o'zgarmayapti, demak uni mabni der ekanmiz. Demak, bu allazina so'zi mabni deb aytamiz. Bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Vallohu a'lamu bis-savob.